Xo'sh, qilaman, uyaltirmang. Nima deysan, chirtang'i? Senda zarur gapim bor. Va qanaqa zarur gap? Erim bilan dam olgani kelganmiz toqqa. Давай, Ey. telefon qilaman, xo'p? Gapir, mual. Voy, uzr, esimdan chiqib qolsin. Qayerdasanlar? A, bizmi? Chorbog'dagi panoramikka Ha. kelib, er xotin mazza qilib dam olyapmiz. San yoz ichi jirtillab yurding-ku mazza qilib. Lekin qishda baribir boshqacha ekan, gashti bor ekan, tog'i boru. Shunaqa issiq saunalari, зимний basseynlari va kinoteatrlari bor ekan. Kinolar ko'rdik, mazza qilib, anaqa kinolarni er xotinlar. Voy, mazza qildik bor. Завтрак qildik, обед qildik. Endi hozir kechga ужин qilmoqchimiz. Shunaqa mazza qilyapmiz. Shunaqa zo'r joy ekan. Kelsanam. Borolmayman de. Nimaga? Положение daman-ku. Rostdan. Namuncha ko'p ular. Uch mahal qildim, uchalasi ham chiqdi de. Aldamayapsanmi? Voy, voy, rosa, Aldamayapman. rosa bo'lib ketyapman hozir. To'xtab tur. Voy, voy, jim tur. Hozir to'xta. Voy, Erim ketdi. shaytonlama. Dadosh, dadosh, jim tur. Voy, dadosh eshityapsizmi? Ha. Voy, jirtang'i ikki qat ekan. Ha, bildingmi? Voy, nima, xursand bo'lib ketdim. Erim yetkim kelib ketdi bu asalim. Esalomon qutulib. Xursand bo'lmay o'lgur. Tavba. Ha, kelganlarida o'zim mana syurpriz qilib yetmoqchi edim. Borganlarida? Voy, san hali Mayli. Qara, hozir erim chiqadi-yu. O'sha bolangni otasiz o'stirasan, tushundingmi? Manga farqi yo'q. Man bolamga boshqa ota topa olmayman, san o'zingga boshqa topa olmaysan. Iflos, мусор, мусор, мусор ekansan, iflos, мусор. Qachon kelasizlar, gender party qiladi? Мусор, hozir erimni ko'rasan, hozir nima qilaman.